Bolakayning onasi homilador bo'lgach, otasi oilasini tashlab ketdi. Bundan ona qattiq tushkunlikka tushdi. Oradan yillar o'tishiga qaramay, qalbini sindirgan alamlarni ona o'z o'g'lidan ola boshladi. Singlingga qaramaysan, uni yig'latasan. Shokoladni ham baham ko'rmaysan. Uni urasan, maktabdan ham birga olib kelmaysan. U o'g'lini shu gaplarni aytib savalar, taom bermas, boshida tayoqlarni sindirar. Ayrim hollarda esa kunning sovug'ida ham ko'chaga quvib yuborardi. Bolakay esa lo'mmim demas, hayron bo'lar, ammo indamay ro'zg'orni yelkasiga olgan, onasiga mehr ko'rsatishda davom etardi. Balkim aytarsiz, akalik vazifasini bajarsa nima qilibdi? Buni nimasi yomon deya. Gap shundaki, ota oilasidan voz kechgach, ona qattiq tushkunlikka tushib homilasidan ayrilgan ekan. Bu ham unga ta'sir qilib, ona shizofreniya kasalligiga duchor bo'libdi. U umri davomida aslida mavjud bo'lmagan qizalog'ini parvarishlar, unga akalik qilmayotgan o'g'liga shu sababli juda ko'p ozorlar berardi. Bola esa buni tushunar, ammo ich-ichidan qattiq ezilardi. Hatto o'limi oldidan ham singlinga yaxshi qaramading, men sendan rozi emasman, deya ona hayotdan ko'z yumdi. Bundan o'g'li juda qattiq istirob chekkani yuz ko'zini yuvayotgan ko'z yoshlaridan ma'lum edi. Bu hikoya mening bugun internetda o'qib qolgan hikoyam edi. Ozroq tahrir qildim. Hayolimga o'z hayotimdagi bir voqea keldi. Onamning oyog'i sonidan kesilgach, erta tongda oyog'im buklanib qoldi. Uzatib yubor degan talablaridan men ham nima qilishimni bilmay hayron bo'lardim. Yo'q, oyoq qanday buklanib qolishi mumkin deb. İçimde hozir har xil xotiralar uyg'onib ketdi. Balki siz hikoyadagi ayol o'g'lini nohaq urganidan ajablangandirsiz. Lekin kamina uni tushungandayman. Odamni ozorlar o'zgartiradi. Yutadi, yutadi, qorniga soladi. Yaqinlarning xiyonatini ko'taradi. Yana amallab ularga ishonadi. Yana pand yeydi. O'z haqiqatlarini bukilishini va sinishini, boshqalar tomonidan hissiz kutib olinishini ko'radi. Toshpuronchilar ichida kulib turgan o'z yaqinlarini, odam hech kimga ishonmay qo'yganda, o'sha ayoldek o'z-o'zini rad etish, boshqa suyganlarini ham o'zidan bezdirish holatiga tushib qoladi. Shuning uchun birovning hislari bilan o'ynashmang. Siz o'yin qilgan narsa ko'pchilikning baxtsizligiga va nadomatiga sabab bo'lmasin.